Luchlari aylanadigan, полный 16 ta luch hammasi aylanadi. Buni narxi do'stlar 3,5 ming rubl. Keyin buni tagi ham aylanadi sizlarga. Mana. Tagi ham aylanadigan varianti. Buni bilan mix qoqsa ham bo'ladi. Bizni adresimiz metro Tuychevskaya. Assalomu alaykum hurmatli Bunyodkor El kanalimiz obunachilari, sizlar bilan men Nasimjon bo'laman. Xullas, bugun magazinimizga yangi instrumentlar kelgan. Mana Ubay Tools firmasidan lazerni уровень hozir sizlarga ko'rsatamiz. Mana ikkinchisiga шуруповёрт. Xullas, yangi instrumentlar kirib kelishda davom etmoqda. Xullas, videomizni oxirigacha ko'ring. Xo'sh, endi sizlarga lazerni уровень ko'rsatamiz. Hurmatli kanalimiz obunachilari, mana Xullas, Ubay Tools firmasidan lazerni уровень 16 luchlik hozir sizlarga ishlatib ko'rsatamiz. Xo'sh, komplektatsiyasida o'zining trenoshkasi bor, кейsining ichida turadi. Yana bundan boshqacha varianti bor. U trenoshkasi bor komplektda, lekin кейsini tashqarisida turadi. Hozir sizlarga endi buni ishlatib ko'rsatamiz. Buni narxi do'stlar 6000 rubl, konkretно bo'ladigan joyi. Va kamerani yaqinroq olib kelingmi? Mana do'stlar, luchlari aylanadigan, полный 16 ta luch hammasi aylanadi. Keyin buni tagi ham aylanadi sizlarga. Mana. Tagi ham aylanadigan varianti. Вообще мощный lazerni уровеньlar. Xullas, narxi 6000 rubl. Komplektatsiyasida ikkita akkumulyator, pult, xo'sh, подъемник, xullas, hamma magnitli держатель hammasi bor. Bundan tashqari yana Ubay Tools firmasidan шуруповёртlarimiz kelgan. 1608 voltlik, hozir sizlarga ochib buni ham ko'rsatamiz. Kompaktli varianti, boshqa variantlardan ham bor. Mana hurmatli do'stlar. Buni komplektatsiyasida ikkita akkumulyator, зарядное устройство. Buni narxi do'stlar 3,5 ming rubl. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Buni bilan mix qoqsa ham bo'ladi. Xullas, yangi kelgan tovarlarimizni ko'rsatdik. Mana bu taraflarda bizda do'stlar elektroinstrumentlar, xuddi ko'rib turganingizdek, lazer уровеньlari barcha turlaridan bor. Bu yerda ham mana Neuro firmasidan, Dewalt, Makita, Mabar, Neuro, xullas. Bu tarafda esa ручной instrumentlarimiz bor. Xullas, bularni barchasi narxini bilish uchun Bunyodkor El Telegram kanaliga mana shu birinchi kommentariyadan bosib kirishlaringiz mumkin. Endi kimgadir rasmli materiallar kerak bo'lsa, bu tarafda bizda rasmli materiallarimiz ham bor. Mana silikon, xullas, плиточный disklar, disk metal, koronka. Xullas, barchasini o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Bizni adresimiz metro Tuychevskaya, Rossiya bo'ylab dostavkalarimiz bor. Xullas, bemalol magazinga kelib ko'rib, tanlab xarid qilishingiz mumkin. Shu bilan bugungi videorolikimiz tamom. Bularni xudo xohlagan bo'lsa, mana bu sizlar ko'rgan naborlarni bugun Telegram kanalimizga joylab qo'yaman. Shuning uchun Telegram kanaliga o'tishni unutmang. Tamom.